Bir de muhim savol ekan, bugungi darsga tegishli ekan, bugungi suhbatga tegishli ekan. İstibroni, istibroda vasvasa bo'lsa, istibroni vasvasasidan qanday qutulinadi, debdi. Mana shu vasvasa borasida muhtaram azizlar, bitta ikkita yordamchi bor. Birinchisi fiqh. Fiqhni o'qish vasvasaning eng yaxshi davosi hisoblanadi. Vasvasa bo'lgan odam ko'pincha shu hayolparast bo'lib ketaveradi. Fiqh qoida beradi-yu, sizni to'g'rilaydi. Fiqhni o'qish kerak. Masalan, kifoyani o'qish kerak. Harfma-harf, so'zma-so'z o'qib anglang. Tahorat qachon ketadi? G'usl qachon ketadi? Ikkinchisi doktor. Doktorga borish kerak. Doktor haqiqatan sizda shu siydi tomosh kasali bor desa, yoki mana shunaqa kasal bor ekan desa, aniqlaydi-ku darov. Kasallik bo'ladi. U sizni vasvasangizni ketkizishga yordam beradi. Yo siz soppa-sog' ekansiz, unaqa narsa yo'q desa, shu vasvasa ketadi. Uchinchisi istibroda vasvasani ketkazish uchun endi bu ilm bo'lgani uchun biz ochiqroq aytamiz. Erkak kishi erkaklarda asosan turib bir ikki qadam qo'zg'alib olish kerak. Lekin bu insonning sog'ligiga, jismoniy holatiga, yoshiga nisbatan har xil bo'ladi. Ma'nomiki, bir oz harakatlangandan keyin, bir oz qoldiqlarni chiqarish amaliyotini qilganingizdan keyin, bo'ldi. To'xtadimi? Endi siz ha deb yana nima bor, tomib qolmasmikin deb vasvasa bo'lmang. Odatan sindi siri rostdan tomsa u seziladi. Undan keyin yana ham vasvasani yo'qotadigan narsa, biror narsani qo'yib sinab ko'rish mumkin. Bir muddat qo'yib turing, yoyinki, haqiqatan bir suv tomib, siydi tomib o'sha narsani hul qilsa, demak kasallik bor. Bo'lmasa, vasvasa bo'ladi.